Honor X6 yoki Samsung'dan A07 modeli qaysi biri kuchliroq va qaysi biri sizga to'g'ri keladi? Salom do'stlar, sizlar bilan yana Alo va bugun Alo kanalimizda sizlar bilan ikkita eng ommabop bo'lgan byudjetli smartfonlarni, ya'ni Honor'dan X6 va Samsung'dan A07 modellarini solishtiramiz va qaysi biri eng kuchliroq ekanligini va sizga qaysi biri to'g'ri kelishini bilib olamiz. Men buni qo'shib qo'ygan. Demak do'stlar, video kontentimizni boshdan aytib qo'yay. To videoning boshidan oxiriga qadar chap tomonimda Honor'dan X6 modelini, o'ng tomonimda esa Samsung'dan Galaxy A07 modelini sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqishni biz boshlaymiz. Demak, birinchi o'rinda ikkala smartfonimizni ham unboxing qilib, korobkamdaligida nimalar bor degan savolga birgalikda javob topamiz va farqlarini solishtiramiz. Demak, Honor'dan X6 modelimizni ochyapmiz va Samsung'dan Galaxy A07 modelimizni bu yoqda ko'rishingiz mumkin. Zo'r. Demak, ikkala smartfonimizni ochdik. Honor X6 modelimiz mana smartfonni ko'rishingiz mumkin. Va undan tashqari bu yoqda o'zi mana bunaqa korobkasining ichida SIM kartani ochish uchun maxsus slot birinchi o'rinda, undan tashqari garantiya taloni va yo'riqnomalar doimgidek va yana bir narsa nima bu? Demak, o'zini smartfon uchun maxsus g'ilof. Mana cho'tka, hozir kiydirib ko'ramiz uni ham. Va bundan tashqari bu zaryadnik kabeli, Type-C albatta va bundan tashqari o'zini zaryadlovchi adapteri ham chiqadi. Bu mana zaryadlovchi adapterni ko'rishingiz mumkin. Samsung'dan esa doimgidek smartfonimizni o'zi va bundan tashqari mana bu idishning ichida biz ko'rishimiz mumkin. Demak, bu yoqda garantiya taloni va yo'riqnomalari va bitta zaryadlovchi maxsus kabel Type-C. Va boshqa hech narsa menimcha yo'q. Bitta SIM kartani ochish uchun slot bor. Mana bu yoqda ko'rishingiz mumkin. Demak, ko'rdinglar, Honor'dan X6 dan adapter, zaryadlovchi kabel, o'zini g'ilofi chiqadi. A07 da esa demak, zaryadlovchi kabel va yo'riqnoma va smartfonning o'zi chiqadi. Farqini o'zingizlar sezib olishinglar mumkin. Demak, do'stlar, buning dizayni va ekran ishlashi tezligi bo'yicha smartfonlarimizni obzor qilishda biz davom etamiz. Demak, smartfonimiz Honor'dan X6 modeli orqa qismini men ushlaganimda shu narsani sezdim. Mana ushlagan taqdirimda ham barmoq o'zi umuman bilinmayapti. Lekin Samsung'dan Galaxy A07 keladigan bo'lsak, buni ushlagan vaqtimda mana barmoq izlari shunaqa bilinib, kirga o'xshab qolyapti. Endi bu demak green rangi menimcha yashil bo'lishi kerak, bu qora. Lekin shu taqdirda mana bu orqa qismi biroz boshqacharoq ishlangan Honor X6 modeli barmoq o'zi umuman bilinmayapti. Shu narsasiga hayron qoldim. Kamerasining ustiga barmoq qo'yadigan bo'lsam, albatta bilinadi, sababi kamerasining usti oyna bilan qoplangan. Samsung'dan A07 modelida esa barmoq juda bilinyapti. Barmog'im ishqagan taqdirimda ham izlar qolib, juda ham xunuk holatga, qo'pol qilib aytganda kelib qolyapti. Ya'ni bu orqa qism bo'yicha Honor X6 yaxshi. Endi orqa dizayni bo'yicha bitta qaranglar, qaysi biri sizlarga ma'qul? Menimcha, men shaxsan aytadigan bo'lsam, hozirgi holat bo'yicha, ya'ni orqa dizayn bo'yicha Honor X6 ni tanlayman. O'zimdan kelib chiqqan holatda, sababi men uchun birinchi o'rinda barmoq izlari qolmasligi kerak, sababi tozalayverib meni jonimga tegib boradi. A07 da keladigan bo'lsak, bunda barmoq izi chiqib qolishi bor, shuning uchun buni ko'pincha artib tozalab yurishingiz kerak bo'ladi. Shuning uchun menga X6 modeli biroz qulayroq. Xo'p, biz orqa qismini ko'rib chiqdik. Endi smartfonimizni ikkalasini ham ekranini sizlarga namoyish qilaman. Demak, do'stlar, mana qo'limda o'sha aytib o'tganimdek ikkala smartfonni yaqindan sizlarga ko'rsatyapman. Xo'p, mana ekrani ko'rishingiz mumkin. Ikkalasida ham oldi kamerasi o'rtada, markazda joylashgan. Honor'da esa ust qismida menimcha bu yoqda o'zini laminatda bo'lishi kerak, stiklosi. Mana smartfonlarimizda ekranni yoqdim. Mana yoqdim ekranini va bu yoqda ko'radigan bo'lsak, Honor'dan X6 modelimiz 120 Hz yangilanish tezligi bilan ishlaydi. Ekran juda ham silliq tarzda sizga yetkazib beriladi. Va bundan tashqari yorqinlik bo'yicha bu yuqori, mana eng past yorqinligi ko'rinyapti. Eng baland yorqinligi bo'yicha ham yuqori deya ma'lumot taqdim etilgan. Va bundan tashqari bo'yicha IP64 himoyasiga ega, suv sepuvchalik va yomg'irdan, changdan mustahkam himoyaga ega. Ya'ni Honor X6 modelimiz aynan IP64 bilan himoyalangan. Va o'ng tomonimda esa Honor Samsung'dan A07 Galaxy A07 modeli. Ushbu smartfonimiz 90 Hz yangilanish tezligi bilan ishlaydi.
Ya'ni bu 120 Hz o'zingizlar bilib olishingiz mumkin. Bu esa demak 90 Hz da ishlaydi. Ana shunaqa. Va bundan tashqari Samsung A07 modelimizda displey kattaroq, biz bilgan bo'lsanglar, tarzda o'rnatilgan. Bundan tashqari IP54 himoyasiga ega A07 modelimiz, bu esa IP64. Ko'rdinglar, yana farqi Honor hozirda oldindan ketyapti. Agar sizga silliq va yorqin ekran kerak bo'ladigan bo'lsa, hozirgi holat bo'yicha Honor X6 modelimiz oldinda. O'zingizlar sezgan bo'lsanglar kerak. Ranglar jiloligi bo'yicha ham menimcha Honor kuchliroq. Bizda performance eng muhim qismiga yetib kelyapmiz. Ikkala smartfonning protsessor ishlash kuchini biz hozir birgalikda solishtiramiz. Demak, chap tomonimda o'sha aytib o'tganimdek, Honor X6 modeli Helio G81 Ultra protsessori bilan jihozlangan Samsung A07 modeli bo'ladigan bo'lsa, o'ng tomonimda Helio G99 protsessori o'rnatilgan ushbu smartfonimizda. X6 da o'rtacha ishlash bo'yicha aynan bu protsessor bo'yicha o'rtacha ishlaydi. Samsung A07 bo'yicha bunga keladigan bo'lsak, bunda ishlash bunga nisbatan anchagina kuchliroq. Ya'ni ishlash tezligi bo'yicha, protsessori bo'yicha aynan Samsungdan A07 modeli kuchliroq deya ayta olamiz. Ya'ni qisqa qilib aytganda farqi juda ham katta. Ya'ni Samsung deyarli Honorga qaraganda performance jihati bo'yicha, ya'ni protsessor jihati bo'yicha 2 barobar kuchli. Ya'ni Samsungdan A07 modeli 2 barobar kuchli. O'yindaysizmi, qanaqadir video fayllar ko'rasizmi, kinodaysizmi, ilovalarni ko'proq o'rnatishdaysizmi, aynan Samsungdan A07 protsessori bo'yicha Honordan 2 barobar balandroq, ya'ni kuchliroq protsessoriga ega. Demak, ushbu smartfonlarimizni solishtirish jarayonlarini biz davom ettiramiz. Endi savol tug'ilasizlar, qaysi biri kuchliroq kunga yetib beradi, ya'ni qaysi biri batareya jihatdan kuchli, qaysi birini olsak ko'proq ishlata olamiz, bir minutda zaryadlab degan savollarga hozir aynan mana shu qismimizda javob topamiz. Demak, chap tomonimda Honor X6 modeli 5300 mAh katta batareyaga ega. O'ng tomonimdagi esa Samsung Galaxy A07 modeli esa qancha deb o'ylaysiz? Bunga qaraganda 300 mAh kamroq, ya'ni bu 5000 mAh batareyaga ega. Va chap tomonimdagi Honda X6 modeli 35 vattda tezkor zaryadlanadi, ya'ni supercharge texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydi, ya'ni 35 vattda tezkor zaryadlanadi. O'ng tomonimdagi Samsung Galaxy A07 modeli bo'ladigan bo'lsa, ushbu smartfonimiz 25 vattda zaryadlanadi. U tezkor, ya'ni supercharge texnologiyasi bunda afsuski yo'q. Demak, ko'rib turibsizlar, bu yerda aynan Honor yutyapti, ya'ni uzoq ishlaydi va tezkor zaryad olish jihati bilan aynan Honor hozirgi holat bo'yicha yutayapti. Siz nima deb o'ylaysiz? Qaysi biri sizga 5300 mAh batareyali va 35 vattda tezkor zaryadlanish yaxshimi yoki Samsung A07 500 mAhli 25 vattda zaryadlanishi yaxshimi? Kameraga keladigan bo'lsak, do'stlar, mana kamerasini ochyapman. Deyarli ikkala smartfonimiz ham teng. Ya'ni ikkalasi ham o'rtacha, demak, mana ko'rishimiz mumkin hozir. Demak, ikkalasi ham smartfonlarimiz 50 megapikselni qo'llab-quvvatlaydi. Demak, Honordan chap tomonimda X6 modeli, o'ng tomonimda esa Samsungning Galaxy A07 modelini ko'rishimiz mumkin. Ikkalasi ham 50 megapikselni qo'llab-quvvatlaydi. Buni hozir biz 50 megapikselga olib o'tamiz. Mana 50 megapiksel. Chap tomonimda Honorda ham 50 megapiksel kuchga ega. Va bundan tashqari, lekin degan tomoni bor ikkalasida ham, lekin Samsung selfie bo'yicha yaxshi, ya'ni selfie olayotgan vaqtingizda old kamerasi yaxshi ishlaydi. Lekin yana bir tomoni bor. Honordan X6 modeli AI funksiyasi borligi va stabilizatsiya biroz yaxshiligi sababli ushbu smartfonimiz Samsungga qaraganda kuchliroq. Mana video funksiyasi olib o'tganimizda ham mana ishlashini ko'rishinglar mumkin. Ya'ni stabillik bo'yicha Honor menimcha yaxshi ishlayapti. Kamera jihatdan mana shular. Do'stlar, ikkala smartfonimizni ham nastroykasi, ya'ni ko'rsatib o'taman ikkalasini ham nastroykasi va ichki tizimlarini. Demak, chap tomonimda Honor X6 aytib o'tganimdek, bu yoqda Samsung A07 modeli. Demak, about phone'ga tushamiz va bundan ham telefon haqida tushamiz. Demak, Honor X6 modelimiz Magic OS 9 interfeysida ishlaydi. Protsessori MediaTek Helio G81 Ultra aytib o'tganimdek. RAM xotirasi esa 6 GB RAM bu smartfonimiz qo'lim turgani va sun'iy ravishda 6 GB Honor RAM turbo orqali buni ko'paytirishingiz mumkin. Batareyasi 5300 mAh, resolution esa 1600 ga 720 ya'ni xotirasi 230 GB bu yoqda ko'rsatyapti. Xo'p, va bu yoqda 256 GB bor. Ya'ni 230 GB dan
endi 256 GB dan 230 GB bo'sh bor hali. Va bu yoqda build raqami Magic OS versioni, Android versiyasi 15 ta ishlaydi va bundan tashqari qolgan ma'lumotlarni ko'rib olishinglar mumkin. Va bu yoqda esa Samsung A07 modeli, mahsulot nomi Samsung A07, model seriya raqamini ko'rishlari mumkin va bundan tashqari holat haqida ma'lumotni ko'rishlari mumkin va bundan tashqari dastur haqida ma'lumotni mana. Ushbu smartfonimiz One UI versiyasi 8.0 da ishlaydi, Android versiyasi esa 16. Honor'imiz Android versiyasi 15 edi. Samsungda esa 16 ekan. Mana shu jihatiga e'tibor berdim. Yadro versiyasi, chastota va boshqa ma'lumotlarni ham ko'rib olishingiz mumkin ikkalasida ham. Do'stlar, xotira va tizim bo'yicha sizlarga yaqindan smartfonlarimizni ko'rsatdim, lekin yana bir jihati bor. Samsung aynan bu yerda Samsung biroz oldinda, lekin nima uchun deyotganlar uchun, mana Samsung A07 modelimiz nima uchun deyotganlar uchun ushbu smartfonimiz UFS 2.2 bo'yicha jihozlanadi, ya'ni tezkor xotira va uzoq update'ga yaxshi. Ya'ni bunda yangilanish ko'proq Honor'ga qaraganda va ushbu Samsung A07 modeli uzoq muddat ishlatishingizni kafolatlaydi. Ya'ni qanaqa? Ya'ni aynan aytayotgan funksiyalarim sababli xotira jihati yaxshi va uzoq muddatga ishlashingizni kafolatlab beradi. Bu yerda Samsung biroz g'oliblikni qo'lga kirityapti. Va bizda yakuniy xulosa, ya'ni sizda savol tug'iladi, o'zi qaysi model menga mos? Qaysi birini olsam bo'ladi? Qaysi birini tavsiya qilasiz deysiz? Men hech qachon bu smartfonimiz yaxshi, bunisi yomon demayman. Har bitta solishtirishimizda ikkala smartfonning ham kuchli tomonlarini aytib o'taman, kamchiliklarini ham ba'zilarini aytib o'taman, o'rgana olganlarimni. Demak, agar sizga kuchliroq telefon kerak bo'ladigan bo'lsa, ya'ni siz o'yinlarni ko'proq o'ynasangiz, o'yinga qiziqsangiz, ko'proq o'yinlar o'ynamoqchi bo'lsangiz, ishlash tezligi muhim bo'lsa sizga, ya'ni smartfon ishlash tezligi sizga muhim bo'ladigan bo'lsa, Samsungdan A07 modelini tavsiya qila olaman. Agar siz o'qish uchun yoki ta'lim uchun yoki talaba bo'lsangiz, yoki yoshingiz biroz kattaroq bo'lsa, yoki onajoningizga yoki dadajoningizga smartfon sovg'a qilish niyatida bo'lsangiz, yoki aytmoqchi bo'lganim, ko'proq muddatga telefon ishlasin deydigan bo'lsangiz, Honor X6 modeli batareya jihati bo'yicha asosiy zo'r telefonlardan bittasi. Ya'ni bu nima degani? Ushbu smartfonimiz aytayotganimizdek 5300 mAh katta batareyasiga ega, ya'ni bu smartfonimiz o'rtacha 1-2 kunga yetib beradi. Kerak bo'lsa, aynan mana shu smartfonni men hozir aytaman ochiqqa, meni ayam ishlatishadi, ya'ni onam ishlatishadi. Olishganiga birinchi men bu smartfonni olganman, где-то 2-3 yil oldin olganman. Ayamga sovg'a qilganman, hozirgacha ishlatishadi, muammosi yo'q. Ushbu smartfonning zaryadi hozirgi real holatini aytaman. Bugun zaryad qo'yishsa, ertaga obedda yoki kechqurun qo'yishadi. Ya'ni kamroq ishlatishgani sababli, endi yoshlari kattaroq, kamroq ishlatishgani sababli menimcha batareyasi ancha yetib beradi shu. Ya'ni batareyasi haqida kuchliroq, tezkor zaryadlanadigan smartfon kerak bo'ladigan bo'lsa, uzoq ishlatadigan telefon kerak bo'ladigan bo'lsa, sizga Honor'dan X6 modeli mos. O'yin o'ynaydigan bo'lsangiz, ya'ni ko'proq o'yinga qiziqsangiz va siz uchun telefonda ishlash tezligi muhim bo'ladigan bo'lsa, Samsungdan Galaxy yangi chiqqan A07 modelini tavsiya qila olamiz. Ya'ni ushbu smartfonlarni siz bemalol, yana batafsil ma'lumotni pastda izohda qoldiramiz, solishtirish ma'lumotlarini qaysi birida buncha, qaysi birida bunchaligini men izohlarda yozib qoldiryapman. O'tib bemalol video davomida hozir o'tib ko'rib olishingiz mumkin. Demak, ikkala smartfonimizni siz qayerdan olishingiz mumkin degan savolingizga, ushbu smartfonlarni har xil turdagini, xohlasangiz xotirasi kattaroq, xohlasangiz xotirasi kichikroq, xohlasangiz rangi boshqachasini bemalol bizni do'kondan topishingiz mumkin, ya'ni o'sha aytayotganimizdek Alo do'koni. Alo do'konlari asosan Toshkent viloyati va boshqa hududlarimizda bor. Batafsil ma'lumotni esa ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilish orqali bilib olishingiz mumkin. Bundan tashqari onlayn savdo ham bizda yo'lga qo'yilgan, ya'ni onlayn tarzda ham mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib ma'lumot olib, smartfonga buyurtma berishingiz mumkin, pochta orqali sizga yuborib berishadi. Yoki o'zingizga eng yaqin bo'lgan Alo do'koniga tashrif buyuring. Eslatib o'taman, Alo oldin Evan nomi bilan faoliyat ko'rsatgan, hozirgi paytga kelib do'konlarimizning asosiy qismi Evan nomi bilan xizmat ko'rsatadi. Sekin-astalik bilan ular ham o'zgartirilyapti, lekin rebrending jarayoni ancha oldin bo'lgan. Ya'ni Evan do'konlari hozirda Aloga rebrending qilingan. Xo'p, agar sizga ushbu obzorimiz, ya'ni ushbu solishtirishimiz yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'ying, Alo kanaliga esa obuna bo'lishni unutmang. Va bundan tashqari smartfon haqida o'sha asosiy solishtirish ma'lumotlarini pastda izohlarda yozib qoldiryapman, o'tib o'zingiz ko'z bilan tanishib olishingiz mumkin. Hozircha bizda solishtirish natijasida mana shular. O'zingiz ko'rdingiz, qaysi smartfon sizga mosligini ham albatta yozib qoldiring. Xato va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, ularni ham
kommentariylarda yozib qoldirishlarini kutamiz, chunki har bitta yozayotgan gaplar biz uchun qanaqadir ma'noda qo'llab-quvvatlash, yana qanaqadir ma'noda kamchiliklarimizni tuzatish uchun imkon. Hammalarga rahmat. Bizda Outlook kanalida hozircha mana shular edi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelgusi videolarda ko'rishguncha